Hozircha biz muntazam jahon chempionatida ishtirok etuvchi potensialga ega emasmiz. Bizning darajamiz shu jahon chempionatiga ilinar-ilinmas Osiyodagi. O'z to'g'risini aytaman. Shuning uchun biz boshidan o'zi noto'g'ri ketdik yo'ldan, menimcha endi uni nisbatan olib borayotgan siyosatimizdan bunaqa to'g'rimiz. Chiqqan nimagadir, o'sha 16 ta jamoa bilan o'ynayveramiz, bunaqa ikkita davrali qilishgan. Ular majburan Samarqandning Dinamo hamda Muborakni Mashal klubini oliy ligadan nohaq tarzda quvun qilishdi. Bu noto'g'ri, bu sport prinsiplariga noto'g'ri. Boshqaruv ishlash tizimida gap ko'proq. Endi xato baribir sport kanalida bo'lgan deb o'ylayman. Pepsi Cola o'sha 18-yilda o'z-o'zidan kelmadi-da. Superliga ishoning 10 milliard bor klubi bor, 10 milliard puli bor klub o'sha yil bankrot bo'ladi. Qolib 1 kun sarflaydi, 2 kun sarflaydi, 3 kun sarflaydi, oxiri bor edi. Nimaga menga yana bunaqa deydi? Oxir bir kun jahli chiqib ketadi. Qanaqa nima deyapsizlar unaqa debdim. Bir pasda hokimiyatning balansiga tushib qoldi. Ko'pchilik klublar byudjetdan to'g'ri pul olmaydi. Ishoning Sri Lanka futbol chempionatida o'ynaydi o'zbeklar. Afg'oniston chempionatida o'ynaydi. Bir yilga yaponiyalik jurnalistlar mehmonxonalar bron qilib qo'yishgan. Nakatanning futbol qanaqa futbol o'ynashi muhim bo'lmay qoldi. Ha, qiyin savol. Buni endi sal o'ylash kerak. Assalomu alaykum iymonli qalblar, onlayn keng intervyularni davom ettiradi va biz bugun Jamoliddin Bobojonov bilan hammasi haqida gaplashamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Jamoliddin aka, tashrif uchun tashakkur. Yo'dimasdan kelganingizga rahmat avvalo. Rahmat. Xo'p, Jamoliddin aka, bir narsani oldindan iltimos qilaman sizdan. Agar sizga qaysidir savolim yoqmasa, jahlingiz chiqarsa yoki javobini sir saqlashingiz o'zingiz uchun ma'qul deb bilsangiz, javob bermang. Montaj jarayonida siz va men o'rtamda qanaqadir bir tushunmovchilik bo'lishini shaxsan xohlamayman. Oddiy savol bilan boshlayman. Ayni kunda nimalar bilan bandsiz? Ayni kunda umuman so'nggi bir yilda shu kunuzda ishlayman. Shu kundalik ishlarim. Alohida sanashga arzimaydi. Tushunarli. Dastavval xohlaymizmi yo'qmi baribir futbol haqida gaplashamiz siz bilan, chunki o'zbek tomoshabini sizni baribir ko'proq Futbol Plus orqali tanidi. Shaxsan o'zim ham Futbol Plus orqali bildim siz sport kanalida translyatsiya rejissyori bo'lganingizni. Xo'p, Yevropa futbolida bugun bu mavsum Italiyada perezagruzka jarayoni sizni tabriz bilan aytganda, o'tgan yilgi bir intervyuingizda Italiyada bir perezagruzka bo'lishi kerak. Juventus chempionligini topshirib, qaysidir jamoa chempion bo'lsa Italiyaga rang kiradi degan ekansiz. Bu mavsum shunaqa bo'ldi. Keyingi mavsumdan nimalarni kutish mumkin? Keyingi mavsum bu yil baribir Juventus chempion bo'lmagan bilan, baribir Juventus Italiya A seriyasida umuman Italiya futbolida juda salmoqdorda, ya'ni vazni juda og'ir. Masalan, Inter bu yil chempion bo'lganligi bilan Juventusdagi hali anaqaga ega emas umuman Italiya futbolida ayni davrda. Keyingi mavsum ham ko'proq baribir Juventusga bog'liq. Juventusda qanaqa bu yilgi chempion bo'lmaganligidan qanaqa xulosalar qilishadi? Murabbiy almashadimi? Transfer bozorida qanaqa tutadi o'zini? Keyingi yil mavsum uchun qanaqa maqsadlar oldiga qo'yadi? Shunga qarab A seriyaga baho bersak bo'ladi. Baribir Juventus Inter chempion bo'lgan taqdirda ham keyingi mavsum uchun Juventusning siyosati A seriya uchun muhimroq Interga qaraganda. So'nggi ma'lumotlarga qaraganda Interda iqtisodiy inqiroz boshlanyapti, chempion bo'lishiga qaramasdan va ko'p ehtimol Conte ham tark etadi degan gaplar bor. Bir nechta futbolchilar klubni tark etishi mumkin. Agar Inter kuchsizlansa, keyingi yil mavsum uchun chempionlikka birinchi da'vogar baribir Juventus bo'lib qoladi. Italiya yana oq qoralashadi. Bu ketishdi. Oq qoralashadi. Juventuslashadi baribir. Ranglarni aytyapsizmi? Endi bilmaymiz, endi vaqt ko'rsatadi. Mana bu yozgi tanaffusda jamoalar qanaqa tutishiga bog'liq. Bugun 22 may va bugun La Ligada chempion nomi aniqlanadigan kun. Bugun bir vaqtda boshlanadi Real va Atletico o'yinlari. Imkoniyatlarini qanaqa baholaysiz? Atletico da imkoniyat yuqoriroq. Chunki Atletico o'zining o'yinini o'ynasa, o'zining qo'lida-da. Ispaniya chempionligiga Atletico'ning o'zining qo'lida. Real nafaqat g'alaba qozonishi kerak, Atletico'ning qoqilishini ham kutish kerak. Yo'q, aniq o'zi umuman Atletico chempion bo'lsa La Liga uchun ko'proq foydami Real uchunmi?
Yo'q, unaqa bir katta foyda ziyoni yo'q qaysi biri bo'lishi. Ko'proq. Aytaylik, A seriyaga o'xshab, hadi Real Barsamiz, yangi bir. Yo'q, unaqa. Ispaniyada bunaqa A seriyaga o'xshab 9 yil ketma-ket bironta jamoa chempion bo'lgani yo'q-ku. O'shaning uchun unaqa bir bu borada muammo yo'q. Chunki bu juda ziyoni bor deb o'ylaysizmi? Rus tilida aytganda, hozir o'zbek tiliga muqobilini topa olmadim. Spontanna boshlandi-da. Agar siz kuzatdingizmi yo'q bilmayman. O'sha kuni Superligani tashkil etamiz, shu buyuloq degan kuni bizda futbol plusda efir kuni edi. Men o'sha kuni yo'q aytganman, bu juda qisqa davrda bu g'oya tugaydi. Dedim, 2 kunda tugar haqiqatan. Chunki bunaqa turnirlar juda oson boshlanmaydi. Ya'ni bu Yevropadagi top klublar bularni bugun xohladi, ertaga o'ynadi emasdi. Chunki bunaqa o'yin qilsa, ular bu o'yindan ularga foyda yo'q. Ular rejali qilish kerak. Endi bilmadim, Perez va boshqa Superligaga qatnashmoqchi bo'lgan klublar rahbarlari nimani o'ylashdi. Menimcha, ular ham bu yil boshlanishiga bu loyihani to'liq ishonmagan, lekin UEFA'ga qarshi qanaqadir bosh ko'tarishdi deb o'ylayman. Ko'proq maqsad shu bo'lgan. Ikkala taraf ham menimcha maqsadiga qaysidir ma'noda erishdi. Bosh ko'targanlar ham UEFA ham. Lekin butunlay istiqboli yo'q deya olmaymiz. Chunki baribir klublar futbolni boshqaradi, ular hozir asosiy o'yinchilarga aylandi. Hadib grand jamoalarni bir-bir bilan o'ynashur, o'yinni o'rishi tomoshabinni zeriktirib qo'ymaydimi? Yo'q, bu teskarisi qiziqtiradi. Tomoshabin. Yo'q, qiziqtiradi. Masalan, mana endi men sizni bilmayman, qanchalik qiziqasiz. Men o'zim shaxsan unaqa qiziqmayman, lekin kasbim nuqtai nazardan kuzatishga majburman. Qaysiki, informatsiya o'zimga olaman bo'ldi. Masalan, UFC, u yerda hech qachon birinchi raqamli jangchi bilan 15-chi raqamli jangchi urushmaydi-da. Faqat o'sha tepada, masalan, 1 bilan 3, 3 bilan 2. Da'vogar kim bo'lsa, o'sha. Ha, shunaqa bo'ladi. Bu hech kimni zeriktirgan yo'q, bu teskarisi qiziqtiradi. O'shaning uchun Superliganing g'oyaviy yetakchilari ham aslida shu ma'noda aytayaptiki, muxlislar ko'proq qaraydi. Va biz marketingda yutamiz. Ya'ni bu turnir ko'proq pul keltiradi Chempionlar Ligasiga qaraganda va buning taqsimoti biz xohlagandek bo'ladi. Biz o'rnatamiz buni adolatini degandek qilishdi. Chunki hozir aynan shu klublar ishtirok etadi, aynan shu klublar uchun o'zi Chempionlar Ligasi ko'riladi, lekin taqsimotni UEFA qiladi. Pullar taqsimotini shu. Bular aynan shunga qarshi chiqishdi, bo'ldi. Foydani ko'paytirmoqchi. Navbatdagi savol Jamoliddinniki. Saudiya Arabistoni aynan bugun, yanglishmasam bugun chiqdi bu xabar, FIFA'ga mundialni har ikki yilda bir o'tkazishni taklif qilib chiqdi. O'qidingizmi, bilmayman. Ana. Bu jahon chempionatini qadrini tushib qo'ymaydimi? Har ikki yilda bo'ladi. Bu hali men to'g'risi bunga sarlavhasiga ko'zim tushdi, lekin axborotni o'zini o'qimadim. 166 qo'llab-quvvatladi degani bor. Bu ko'proq jahon chempionatidan oldin qita chempionatlariga zarba bo'ladi. Bu qaror, agar FIFA har 2 yilda jahon chempionatini o'tkazishga qaror qilsa, bu o'sha qita chempionatlarining obro'sini tushirib yuboradi. Chunki o'zi futbol shunaqa yillar davomida, ya'ni o'sha 100 yillik tarixda o'sha FIFA tashkil etilgandan beri bu bir necha marta musobaqalarni jadvali taqvimi o'zgartirilib hozirgi holatga yetib kelganda va bu to'g'ri, masalan, umuman dunyoda futbolni rivoji uchun hozirgi mana shu klublar chempionatlari, klublar o'yini, milliy jamoalar o'yinlari, qita chempionatlari, jahon chempionatlari hammasi o'zi bir qanaqadir aynan futbol, ko'proq futbolni rivoji uchun hissa qo'shadigan taqvimda. Millatlar ligasi. Millatlar ligasi bu endi bu turnir bor, lekin hali bu hal o'rnashgani yo'q. Bu hali bir tomir tortanaq qilib yozib, endi buni vaqt ko'rsatadi baribir. Hozir biz bir martagina bitta turnir boshidan oxirgacha bo'lib o'tdi. Buni vaqt ko'rsatadi. Balkim ikkinchisi bo'lmas, balkim haqiqatan ham
Ko'p ehtimol umri unaqa uzoqmas bu. Kutilgan ishonchni oqlamadi baribir. Birinchisi. Yo'q. Xo'p, qaysi jamoaga muxlissiz deganda o'zbek tomoshabinida albatta Yevropadan qaysi bir klubni yoki terma jamoani sanab ketish boshlanadi. Men ko'proq meni ko'pchilik biladi Milan bilan Liverpool muxlisi deb, lekin boshqa bir platforma deb aytgandim bundan 2 yil avval. Men ko'proq klublarga emas, murabbiy yoki qaysidir bir futbolchiga muxlisman. Yo, uni tushundim. Personal ravishda Josep Gvardiologa muxlissiz, to'g'rimi? Masalan, Shevchenko orqali Milanni yaxshi ko'rib qolgansiz. Buni tushundim, lekin savolni hali oxirgacha bermagan edim. Nimaga jamoalarimiz emas, Yevropadan sanashadi? Bu endi baribir potensialimiz yetmasa ham baribir o'zimizni jamoalar-ku. Ha, siz nimaga o'zbek jamoalariga muxlismasiz? Yo'q, o'zi umuman o'zbek tomoshabini qaysi jamoaga muxlissan deganda, Yevropani grand klublardan bittasi yoki jahon miqyosidagi katta terma jamoalardan bittasi sanashadi. Chunki bizda ko'proq xorij futboli kuzatiladi. Masalan, ko'pchilik futbol muxlislari orasida, umuman futbolga qiziquvchilar orasida, men o'ylaymanki, ko'pchiligi ular tashkil qiladi. Aynan o'sha jahon futboliga ko'proq ishqibozchilik qiladi. Masalan, bo'lishi mumkin, masalan, Qashqadaryolik odam, Qash shahrida tug'ilgan odam Nasafga muxlisdir. Yoki boshqa Toshkentlik odam Paxtakorga yoki kimgadir o'zining hududida jamoaga qiziqishi mumkin. Lekin baribir xorijdanchi desangiz, boshqa jamoani albatta aytadi. Shu ma'noda aytayapman men. O'zbekiston mundialga chiqdi ham deylik, nimadir o'zgaradimi bizning futbolimizda, qanaqa siljish bo'lishi mumkin? Muntazam ravishda chiqadigan jamoaga aylana olamiz? Yo'q. Hozircha yo'q. Hozircha biz muntazam jahon chempionatida ishtirok etuvchi potensialga ega emasmiz. Agar biz shunaqa potensialga ega bo'lganimizda avvalroq chiqqan bo'lardik. Bizning darajamiz shu jahon chempionatiga ilinar-ilinmas Osiyodagi. O'z to'g'risini aytaman. Bu ham o'z aslida yomon natija emas. Yani biz muxlislar ko'proq xohlaydi-da. Lekin jahon chempionatiga chiqishimiz odamlarga kayfiyatiga ko'proq ta'sir qiladi. Bu nafaqat sportga qiziquvchilar orasida, umuman bir davlat sifatida, millat sifatida bir yutuq deb baholanardi agar jahon chempionatiga chiqqanimizda yoki shu safar chiqsak. Endi xabaringiz bor, 26-yilda jahon chempionati formati o'zgaradi. Jamoalar ko'payadi. Jamoalar ko'payadi. Unda balkim biz hozirgi futbolimizni, hozirgi rivojlanish tempini saqlab qola olsak, qanaqadir futbolimizda rivojlanishda og'ish bo'lmasa, bizning saviyamiz o'sha 48 talga tushishi mumkin. Lekin u paytda Osiyodagi ko'p jamoalar ham ancha ilgarilab qolgan bo'ladi. Aytaylik, Xitoydan oxirgi paytlarda qolganlar ham, masalan, hozir bizdan da pastroq bo'lganlarga ham qo'lini cho'zsa yetadigandek ko'rinadi, ular ham harakat qiladi albatta. U payti ham oson bo'lmaydi. Lekin men o'ylayman, baribir biz darajamiz o'shanga ilinishga mos. 2022 dan keyin Qatar ham o'zgaradi, men nazarimda-da. O'zida mundialni qabul qilgandan keyin Qatar ham qanaqadir bir futbolni o'zgartirsa kerak. Xitoy doimiy ravishda kuchayishga harakat qilyapti. O'zida bir turnirlar qilyapti. Shuning uchun biz boshidan o'zi noto'g'ri ketdik yo'ldan, menimcha endi uni o'sha paytda hech kim bilmadi. Masalan, men ular ataylab noto'g'ri qildi demayman. Biz jahon chempionatini orzu qildik-da. Biz jahon chempionatini orzu qilib harakat qilishmas, biz jahon chempionatiga loyiq bo'lishlikka harakat qilganimizda menimcha erishgan ham bo'lardik balkimda. Endi biz bugungi kun bilan yashadik. Baribir endi ko'zimiz ko'rib turgan narsaga ishondik. Shunaqa bo'ldi, endi buni hech kim o'zgartira olmaydi-yu. Aslida davlatning maqsadi umuman sportda boshqacha bo'lishi kerak. Menimcha hozirgi sportga nisbatan olib borayotgan siyosatimizdan bunaqa to'g'ri emas. Tomoshabinlar orasida bir fikr yuradi. Davlatning katta aybi bor, futbolga katta mablag' berib, uni so'ra olmagan. Qayerga ishlatilganini siz bu fikrga qo'shilasizmi? Endi so'ra olmagan degan joyiga uncha qo'shilmayman. So'raladi baribir. Masalan, davlat faqat futbolga katta pullar ajratmaydi, boshqa sohalarga ham juda katta pullar, futboldan da katta pullar ishlatilgan. O'ylayman, ularda ham so'ralgan baribir. Endi javobi qanaqa bo'lgani, so'rashning ohangi qanaqa bo'lgani uni bilmayman. Tushunarli. Nasafni Afrika Kubogidagi imkoniyatlarini qanaqa baholaysiz? Men 3-ta tur o'yinlarini ko'rdim. Nasafni darajasi hozirgi raqiblar bilan Afrika Kubogiga baho bermaslik kerak. Hozir guruh bosqichidagi raqiblariga nisbatan, chunki oson guruhmi? Yo'q, guruh oson demayman, lekin
hali bu bosqichda unaqa emasdi. Hali o'sha play-off bosqichlari kelganda Nasaf haqiqiy kuchiga baho beramiz. Hozir biz Nasafni raqiblariga ko'proq baho bersak bo'ladi, Nasaf o'ziga emas. O'zbekiston Superligasi formati o'zgargan paytda jamoalar soni 12 ta bo'lish kerak edi degan bir fikr bor. Lekin 14 ta bo'lgan. Nimaga? Bilganingizni aytib olasizmi? Bu tomoshabindan kelgan. 2018-yil. Men o'sha paytda format o'zgarishiga qarshi bo'lganman. Qaysi ma'nodaki? Bu format eng o'zi bizning o'zbek futbolimizga qulay deb o'ylaganman men azaldan. O 2008-yilda ham bir gap chiqqanki, formatni o'zgartirish. Aynan o'sha 2008-yilda formatimiz bor-ku, Superliga bo'lib, Oliy Ligani Superligaga aylangandagi formatimiz. Bu 2007-2008-yilda bu masala ko'tarilgan. O'zbekiston futbol federatsiyasida klublar yig'ilib bu masalani ko'tarishgan ham. Klublar emas, federatsiya ko'targan bu masalani, lekin klublarimiz qarshi bo'lgan. Eng qarshi bo'lgan jamoalar bu Paxtakor bilan Bunyodkor bo'lgan o'sha paytda. Umuman futbolimizni bayroqdorlari o'sha paytdagi eng vazni bor, hozir ham shunaqa. Qo'li uzunroq. Ha, qo'li uzunroq. Bunyodkor qo'li hozir endi sal o'sha paytda ancha uzun edi. Ancha uzun edi. Ular qarshi chiqqan nimagadir, o'sha 16 ta jamoa bilan o'ynayveramiz, unaqa bunaqa ikkita davrali qilishgan. Men o'shanda klublarimizdan to'g'risi xafa bo'lganman. Keyin Umid Ahmadjonov futbol rahbarlik qilish boshlaganda bu g'oyani oldinga surdi va amalga oshirdi. Men amalga oshirish uslubiga qarshi bo'lganman, formatga emas. Chunki amalga oshirish boshqacha bo'lishi kerak edi, menimcha shunda ko'proq yashardi. Qanaqa bo'lish kerak bu format? Ya'ni ular Umid Ahmadjonov xabaringiz bor, 2018-yilning boshida, yanvar oyidami O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi, u payt federatsiya edi, prezident bo'lib tayinlangan. Yo, undan oldin 2017-yilda ekan, kuzda. 2017-yil kuzda 2016-17-yil kuzda federatsiyaga prezident bo'lgan, keyin federatsiya nomi o'zgargan, assotsiatsiyaga aylangan. Faoliyatida nima o'zgargan? Faoliyatida o'z katta o'zgarishlar bo'ldi, baribir Ahmadjon davrida katta o'zgarishlar bo'ldi. Eng kattasi shu Oliy Ligani yakunlab Superligaga aylantirilishi. Ular nima qildi? Ular majburan Samarqandni Dinamo hamda Muborakni Mashhab klubini Oliy Ligadan nohaq tarzda quvg'in qilishdi. Chunki anaqaga sig'may qoldi. Va pastdan hozir qaysi jamoalar chiqdi o'sha paytda Oliy Ligaga esimda yo'q. Umumiy hisobda 4 ta klub sababsiz 1 ligaga haydalganda. Bu noto'g'ri, bu sport prinsiplariga noto'g'ri. Bular o'sha yili e'lon qilish kerak edi. Keyingi yil reglamentiga kiritish kerak edi. O'rtoqlar, bilinglar, shunaqa bo'ldi. Ligamiz 18-yil mana bunaqa bo'ladi. Chempion aniqlanadi, 2-o'rin aniqlanadi, 3-o'rin aniqlanadi. Lekin har yilgidek bitta jamoa yoki ikkita jamoa haydalmaydi Oliy Ligadan, chunki 18-19-yildan bu Oliy Liga emas, Superliga bo'ladi. 4 ta jamoa haydaladi deganda, bu sport prinsipi bilan, sportcha kurashlar bilan bo'lganda edi, qaror bilan emas. Unda to'g'ri bo'lardi. Shikoyat ham bo'lmas. Ha, niyat to'g'ri, lekin anaqa noto'g'ri bo'ldi. U bilan bu 1 yilgina yashadi, to'g'rimi? O'sha g'oyalarni surib, yo biz futbolni rivojlantiramiz, bu to'g'ri yo'l deb shunaqa qattiqlik, qattiqqo'llik bilan qilingan ishlar ham keyingi yil Surxon klubining homiylari Surxonni 1 ligada emas, Superligada ko'rishni xohladi. Hech qanaqa sport prinsiplari esdan chiqib ketdi yana. Va chiqdi ular. Va yana chiqdi va Muborakning Mashal klubini ham tortib chiqishga majbur bo'ldi. 12 ta klubdan yana 14 ta klubga aylandi. Va o'sha format yo'qoldi. Aslida o'sha format, ya'ni 4 davrali tizim bizning futbolimiz, bizni umuman muxlislarimiz futbolga qiziqishi yu davlatimiz, mamlakatimizda iqtisodiy holatdan kelib chiqqanda o'sha to'g'riroq edi. Aynan o'sha Superligada o'sha chempionlik uchun kurashda kuchli klublar, masalan, 6 liga kurashardi yarim mavsum. Pastda ham o'sha bir-biriga yaqin bo'lgan jamoalar Superligada jon saqlab qolish uchun juda qizg'in o'yinlar bo'lardi. Men hozircha agar hozirgacha shu davom etganda hozirgi kundan o'sha hozirgi Superligamizdan
o'sha formatdagi superligamiz qiziqroq bo'lar deb o'ylayman. Sifatliroq. Sifatliroq bo'lar deb. Men yana ham bilmadim. O'zbek tomoshabinida, ya'ni futbolni stadionga tushib tomosha qilish bahorda biroz avj oladi-yu, yozga kelib kamayib ketadi. Buni siz ham bir gapirib o'tgansiz. Nimaga? Endi bahorda umuman yilni boshida odam baribir yangi yil uchun rejalarni boshqacha qo'yadi. Xuddi 1-yanvar 30-dekabrdan katta farq qiladigandek juda ko'pchilik bayram qiladi-yu masalan, ertaga hayotida qanaqadir katta o'zgarish bo'lib ketadigandek. Shunaqa yangi mavsumda ham paxta anaqa umuman futboldan futbol muxlislari ko'proq narsa kutadi. Keyin bahorda hali biz endi bizning xalqimiz asosiy tirikchilik manbai baribir bu yillar davomida o'zgaryapti, lekin baribir ko'proq qishloq xo'jaligi bilan bog'liqdi. Qishloq xo'jaligi bilan bog'liqligi o'sha hali ekin dalalarda ish hali qizg'in bo'lmasdan oldin futbolga qiziqish kattaroq bo'ladi. Keyin hamma o'zining ishi tirikchiligi bo'lgandan keyin boyagi qiziqish ro'yxatida futbol yil o'tgan sayin, oylar o'tgan sayin ro'yxatda tushib ketaveradi. Majburiyatlar oldinga chiqib ketaveradi. Ha, umuman tirikchiligi odamning anaqasi. Keyin boshida endi mavsum boshida 3 oy futbol ko'rmaganiga ko'rgisi keladi, boshqa qiladi. Keyin break ko'rgandan keyin, apreldan kelgandan keyin hamma o'zining ishi tirikchiligi bilan bo'ladi-da, boyagi xohish, istak kamayadi, susayadi. Bir intervyuingizda sport kanali nechidir yil, taxminan 7 yillikda agar adashmasam, O'zbekiston chempionatini, Oliy liga keyin Superliga deyilgan chempionatini 90% dan ortiq o'yinini jonli translyatsiya qildi. Lekin mana shu yillar mobaynida bironta katta homiy sport kanaliga kelib reklama bermadi. Dedingiz, to'g'rimi? UzReport va Futbol TV 1 yil yo 1.5 yil bo'ldimi, bilmayman, aniq Pro ligani namoyish qildi va hozirgi kunda Volkswagen jamoa ligani eng katta homiysi, 3 tomonlama shartnomaga ega. Bu yerda gap kanaldami yoki ligada? Bu yerda boshqaruv ishlash tizimida gap ko'proq. Kimda xato edi? Endi xato baribir sport kanalda bo'lgan deb o'ylayman. Yillar davomida endi mening gapim noto'g'ri emas. Qaysi ma'nodaki? Aslida bizning futbolimiz umuman pro ligaga ham yoki Superliga ham mana Superligaga Pepsi Cola o'sha 18-yilda o'z-o'zidan kelmadi-da. Kelib PFL eshigini taqillatib, biz sizlarga titul homiy bo'laylik demadi. O'sha PFL marketingda ishlaydigan xodimlar Pepsi ning borib eshigini taqillatishdi, iltimos bizga shunaqa bo'linglar dedi, boshqa dedi, to'g'rimi? Shunaqa-da. O'shanda masalan men ham hozir bilmayman aniq endi hozir futbol TV'ga qanaqadir anaqa bo'lib qolmasin. Men o'ylayman ko'p ehtimol Volkswagen kelib taqillatmaganda futbol TV'ning eshigini Pro Liga uchun. Ko'proq futbol TV'ning odamlari borib Volkswagen'ning eshigini taqillatishgan. Tushunarli. Bizda nega xususiy klub masalasi hamon yaxshi emas? Bizda futbolimiz rentabel emas. Mana mansub mana shu davlatning oldidagi eng oliy maqsad bo'lishi kerak agar futbolni rivojlantiraman desa. Umuman futbol jamoatchiligining eng oliy maqsadi. Eng oliy maqsad jahon chempionatiga chiqish emas. Eng oliy maqsad qanaqadir bir qanaqadir musobaqalar, turnirlarda shu bugun yoki keyingi yil g'olib bo'lish kerak degan maqsad qo'yish kerak emas. Umuman futbol jamoatchiligi, davlat hamma birgalikda futbolni rentabel qilish kerak. Gap millionlar haqida ketmasin, gap minglar, yuzlar haqida ketmasin. Gap tiyinlar bo'lsa ham, futbol rentabel bo'lish kerak. Tiyin bo'lsa ham foyda keltirish kerak. Bizda futbol 100% xarajat. Siz futboldan topadigan pulingizni, bir yilda topadigan pulingizni juda zo'r ishlagan taqdiringizda, masalan, boyagidek eng zo'r marketologlar kelib, klubingizda ishlab milliardlab pul tushirsa ham homiylarni borib eshigini taqillatib, eshigini tagiga yotib olib bo'lsa ham, pul tushirsa ham, siz reklamadan, homiylardan masalan 10 milliard topsangiz, Superliga ishoning 10 milliard bor klubi bor, 10 milliard puli bor klub o'sha yil bankrot bo'ladi. Chunki sizga kamida 20 milliard kerak. Xarajat daromaddan ko'proq.
Mana shu bizning futbolimizning rivojlanishdan to'sib turgan, bu xususiylashmayotgan va boshqa muammolarimiz sababchisi. Agar futbol foyda keltirish boshlasa, hech bo'lmasa boyagidek tarozi bir pallalari bir xil bo'lib tursa, qiziqish ko'payadi. Masalan, o'sha futbolga pul kiritmoqchi sarmoyadorlar ham qiziqishi mumkin. Hozir qiziqqanlari ham bir tariximizda bo'ldi, bir nechta xususiy klublar bo'ldi. Ular qiziqdi. Xususiy bo'lmasa ham o'sha hokimiyat balansida turgan klubga homiylik qildi, boshqardi, pul sarfladi, qarayaptiki, faqat sarflayapti. Kelish yo'q. Ha, kelish yo'q. Ketadi. Shuning uchun ularning qiziqishi so'nadi. Oxiri bir kun sarflaydi, ikki kun sarflaydi, uch kun sarflaydi. Oxiri bor edi deydi. Turonni ham shunaqa kelajak kutyaptim. Agar hozirgi holatimiz bo'lsa, ko'p ehtimol shunaqa kelajak kutyapti. Chunki mana qarang, Turon misolida. Endi men Turon klubining ta'sischilarini tanimayman ham, hech qachon ko'rmaganman ham, hech qachon muloqotda bo'lmaganman. Lekin 100% xususiy deyiladi bugun. Hozirgi kunda shunaqa deyishadi. 100% xususiy klub deyishadi. Bir juda o'sha hududda juda bir baquvvat anaqaga ega bo'lgan, mablag'ga ega bo'lgan tadbirkorlar qo'lida deyishadi. Ular sarflayapti, qiziqyapti. Men odam qachon ko'ngli sovuydi? Odam faqat sarflayversa ham ko'ngli sovumaydi. Odam adolatsizlikni ko'rsa ko'ngli sovuydi. Men sarflayapman deydi. Masalan, Turon bilan shu hozir nechta tur o'tdi? Bir 3 tami voqea bo'ldi, hakamlar ma'lum hammasiga. Anaqa. Aynan shu bir 3 ta emas, 5 ta bo'ladi, 6 ta bo'ladi-da. Men o'zim pulim sarflayapman deydi, boshqa qilyapman deydi. Stadionni rekonstruksiya qildim, bu tarafiga qurilish qildim, men byudjetdan pul olmadim deydi. Baza qurdim deydi. Olib keldim deydi, Koreys futbolini o'ynatdim deydi. Yana bitta Qoravoyda olib kelib o'ynatdim deydi. Ma'lum murabbiy so'ragan pulni berdim, ma'lum futbolchi so'ragan pulni berdim deydi. PFL aytgan talabni bajardim deydi. Nimaga menga yana bunaqa deydi? Oxir bir kun jahli chiqib ketadi-da. Endi men ularga Allohdan sabr tilayman, juda bir bag'ri keng anaqa bo'lsin. 10 yillab o'tirsin shunaqa qilib. Lekin o'sha, lekin u daromad kelish boshlasa Turonga, ta'sischilari ko'ryaptiki, masalan 5 yil pul sarfladi klubga, 6-chi yildan qanchadir pul kelishi boshladi. Hali ular xarajatini qoplamadi, lekin kelishi boshladi. U yana o'ylaydi keyin shunda, tushundingiz? Chunki hech qaysi biznes, hech qaysi tadbirkorlik u shunda siz bugun sarflasiz, ertaga pul kelmaydi, to'g'rimi? U istiqbolli bizneslar bor, bir necha yillardan keyin. Ha, shuni ko'zi yetsa sarflaydi. Unga ko'zi yetmasa keyin to'xtatadi. Bundan ham ko'proq men mablag'im yo'qotmaydi deydi, o'sha to'xtatib qo'ydi. Masalan, Obod bilan xuddi shunaqa bo'lgan. Obod klubi ham 100% xususiy edi. Pro ligada bir necha yil ishtirok etdi, muammo bo'lmadi. Oliy ligaga chiqdi, oliy liganing endi xarajatlari ham oliy. Unga endi ko'rdi-da, qarasa, oliy ligaga chiqdim ham nima bo'ldi dedi, pul kelmadi dedi. Chempion bo'lsam ham kelmas ekan dedi. Ko'p ehtimol Osiyo Chempionlar Ligasini yutsa ham kelmaydi. Keyin Osiyo Chempionlar yutishingiz uchun siz u obod sarflayotgan pulni xarajat qilmaysiz-da, kattaroq pul xarajat qilishingiz kerak. Ha, unda qaradi. A yo'q dedi, bu istiqbol yo'q, loyiha ekan deb tugatib yuborishdi. Umuman hozir Pro Liganing 3-chi, 4-chi ligada ham yo'q Obod degan klub. Xuddi shunaqa, a mana shu qachon bizda mana hozir aytishyaptiki, o'sha rasmiylar aytibdi, biz futbolni xususiylashtirmoqchimiz, unaqa qilmoqchi. Ha, xususiylashtirasan. Hujjatda hamma narsa qilib qo'yish mumkin. To'g'rimi? Siz nomingizga o'tkazib xususiy deb berishadi. Mana paxtakorni 2 yil avval nima deyishdi? Xususiy qanaqa nima deyapsizlar, unaqa debdimi? Bir pasda hokimiyatni balansiga tushib qoldi-da. Kecha hokim bor, ko'rishdilar. Ha, xuddi shunaqa gapda. Hujjat gapiraveradi. Hujjat yolg'on narsani gapiraveradi, lekin haqiqiysi kerak-da. O'sha futbol foyda keltirish boshlaydi, shunda hammasi xususiylashdi. Shunda siz xususiylashtirish istashingiz ham yoki uni investor qidirishingiz ham shart emas. Masalan, futboldan kimdir foyda ko'rish boshlasa, masalan, bitta emas, ikkita emas, uchta sarmoyador kelishi mumkin klubni menga ber deb hokimiyatga-da. Chunki mana bo'lyapti-ku, masalan, foyda keltiradigan sohalarni yoki boshqa, masalan, oddiygina bir 5 metr yerni ko'rsa hokimiyatga boryapti-ku tadbirkorlar, shu 5 metr ber, men uy quraman, foyda ko'raman deyapti, to'g'rimi?
Lekin agar o'sha 5 metr yerdan foyda bo'lmasa hech kim bormaydi. Hech kimga kerak emas u yer. Xuddi futbol ham shunaqa. Qachonki tadbirkor undan foyda ko'rsa, unda qiladi. Undan foyda ko'rmasa, uni bo'yniga ilib qo'yasizmi, boshqa qilasizmi? Majburlikdan qiladi. Boyagi savolni davomi. Qaysi klubga bizda kimdir egalik qilmoqchi bo'lsa, unga o'sha federatsiya deymizmi, assotsiatsiya deymizmi, o'sha egalik qilmoqchi bo'lgan odamga qo'yiladigan talablar yuqorimi? Shunaqa savol, boyagini davomi. Buni tomoshabin jo'natgan. Yo'q, buni hamma klubga talab bir xil, menimcha assotsiatsiya hamda PFL tomonidan qo'yiladigan. O'sha stadionni kerakli talablarga javob berish kerak, infratuzilmasi kerakli talablarga javob berish kerak, boyagi reglamentga to'liq bo'ysunish kerak, o'sha reglamentda talab qilingan narsalarni birinchi qilish kerak, futbolchi hamda murabbiylar bilan o'rtasida shartnomalarni bajarish kerak klub. Menimcha unda xususiy yoki bu xususiy emas degan ajratish yo'q. U agar shunaqa bo'lsa ham, o'zi ko'p ehtimol yo'q, bo'lsa ham mantiqsiz. Nega PFLni tarqatorsa xususiylashtirish birdaniga tezlashib ketadi degansiz? Men unaqa demaganman. Men boshqacha aytganman. Men PFL tarqatorish tarafdori emasman. Agar biz xususiylashtirmoqchi bo'lsak va buni revolyutsion yo'l bilan qilmoqchi bo'lsak, biz PFL u klublar hammasini tarqatishimiz kerak degan. Bu juda endi nima desam ekan, bu vulqon portlashida. Bu juda radikal anaqa. Va katta ehtimol bo'lmaydigan hodisa. Va bo'lmaydi, bunga hech kim jur'at eta olmaydi. To'g'risi, men bunaqa odam ko'rmayapman, yaqin orada ham tug'ilmasa kerak. Mana bu qanaqa ma'nodaki, masalan, qarang. Biz davlatning pulini sarflayapmiz, baribir budjet, masalan, ko'pchilik klublar budjetdan to'g'ridan-to'g'ri pul olmaydi. Aylanma yo'l bilan keladi-da. Ha. Aylanma yo'l bilan keladi, keyin klubda o'tirganlar aytadi, biz budjetdan pul olmaymiz deydi. Bu noto'g'ri. O pul o yoqdan aylanib to'rtta cho'ntakdan o'tib keldi degani u xalqniki bo'lmay qoldi degani emas. U baribir o'zagi xalqniki, ha. Agar budjetdan pul olinmaydigan bo'lsa, umuman davlat futbolga homiylik qilmaydigan bo'lsa, men tarqatib yuborish kerak deganman. Bironta musobaqa qolmasligi kerak O'zbekistonda. Superliga, Proliga, 1-liga, 2-liga, ha? Bu musobaqalar qolmagandan keyin PFL keragi yo'q. PFL ham avtomatik tarqaydi. Bu musobaqalar qolmay PFL bo'lgandan keyin klublar ham kerak emas. Paxtakor ham kerak emas, Bunyodkor ham kerak emas, xususiy turon klubi ham kerak emas. Lekin vaqt o'tadi. Vaqt o'tadi. Davlat bolalar futboliga qarashni davom ettiraverish kerak. Ya'ni bolalar futboliga e'tibor berish kerak. Mana shuni alohida savol yoki blok qilsangiz, men o'zi sport haqida fikrim bor-da mening. Bolalar futbolga qarashsa, masalan, futbolchilar o'sib kelaversa pastdan, keyin nima qiladi? Ishoning, futbolchilar hozir o'tgan yilmi Bangladesh chempionatida o'ynab keldi bir nechta futbolchilar. Ishoning, Sri Lanka chempionatida o'ynaydi o'zbeklar. Afg'oniston chempionatida o'ynaydi. Kerak bo'lsa. Ha, kerak bo'lsa Somali chempionatida o'ynaydi. Urush bo'layotgan hududlarda ham chempionatiga borib o'zbeklar futbol o'ynashi mumkin, chunki ular futbolchi bo'lib o'sgan. Tushundingiz? O'zbekistonda yo'q liga. Va ularga futbol kerak baribir. Ha, endi futbolchi uning kasbi. Keyin sekin tadbirkorlar o'zi chiqish boshlaydi. Bular boshida tadbirkor ham bo'lishi shart emas. Masalan, mahallada ikkita bola o'tiribdi-da. Mana hozir bor-ku, mahallalar o'rtasida o'ynaladi. Hech qanaqa u rasmiy o'yin emas. Maktabda aytadi, 11-sinf bolalar aytadi, qo'shni maktab 11-sinflar bilan o'ynaymiz deydi. Bu hech qanaqa rasmiy musobaqa emas, lekin o'ynaydi. Hattoki mushlashadi oxirida keyin. To'g'rimi? Hakamni ham urishi mumkin. Boshqa nimaga? Chunki ular haqiqiy himoyada, masalan, nima desam, ular haqiqatdan ham ko'nglidan chiqargan jamoasida u. Aslida Angliyada ham futbol shunaqa paydo bo'lganda. O'sha APLning yaralishi ham aslida shunaqa bo'lgan. Birinchi klublar yaralgan, APL emas. Tushundingizmi? Tushundim. Ha, keyin o'zi mana shu mahalladan chiqadi, boshqadan chiqadi. Qaysidir tashkilotning rahbari futbol jinnisi bo'ladi. Sal puli hozirgida milliard sarflaydigan emas, lekin bir yilda 100 million sarflaydigan imkoniyati bo'ladi. Keyin ular jamoa qilish boshlaydi. Undan cho'ndan bir necha yillar o'ynab yurishadi. U yoqda, bu yoqda o'zlari kelishib, ko'chalardagi maydonlarda ijaraga olib boshqa qilib. Ha, shunaqa qilib yurishadi-da, oxiri sekin o'zi tabiiy ravishda rivojlanish boshlaydi. Endi bu juda katta davrni olishi mumkin.
Lekin bu doğru bo'ladi. Shunda hech qanaqa hokimiyatga, xalq puliga, byudjetga aloqasi yo'q klublar paydo bo'ladi. Keyin u klublar paydo bo'lgandan keyin ular aytadi: "Endi bitta deydi, bizni boshimiz bog'lab bitta chempionat qilaylik" deydi. Mana bunaqa telefonda gaplashib, falon stadionga borib, falon kuni o'ynaymiz deb yuraveramizmi? Taxmin qilaylik yilga deydi. Shuning orqasidan PFL paydo bo'ldi. Tushundingiz? Bizda PFL yaratilib, keyin klublar. Ku, ha? Bizda teskarisi-da. Teskarisi-da, bu o'sha tovuq oldin paydo bo'lganmi, tuxum oldin paydo bo'lgan. Xuddi shunaqa. Mana shu to'g'ri yo'l bo'ladi. Aslida xo'roz paydo bo'lish kerak, to'g'rimi? To'g'ri yo'l bo'ladi. Masalan, aslida o'sha Yevropada futbol shunaqa bo'lgan. Masalan, Angliyaning o'zida bir necha mingta klub bor deydi, to'g'rimi? Hammasi APLda, ya'ni anaqa eng oliy divizionda o'ynamaydi. Agar bizning futbolchilarimizdan biri kuchli beshlik chempionatiga o'tsa, media tomonidan e'tibor kuchayib, bizning futbolchilarga talab oshadi degan ekansiz. Offside loyihasida. Yo, sal boshqacharoq ko'ribsiz. Men aytganmanki, o'sha kuchli beshlik chempionatida bizning futbolchilar Ibrohim Ahmedov so'raganda, nimaga yo'q deb. Bir kun bo'ladi deganman va faqat u yerlarda yashab qolish faqat biz futbolchilarga bog'liq emas. Deb nakatani misol keltirdi. Aynan shuni aytmoqchi. Nimaga yapon futbolchilarga birdan qiziqish paydo bo'lib ketgani? Nakatani bir jahon 98 jahon chempionatidan keyin Peruja. Peruja klubi olgan endi bitta futbolchi sifatida olgan. Nakatani olgan. O'sha Peruja shahri kichkinagina shaharda bir yilga yaponiyalik jurnalistlar mehmonxonalar bron qilib qo'yishgan. Yo gazeta, radio, televiziyasida. Yo bu yoni turizmi uchun iqtisodiy qarasa, qarasa keyin darrov A seriyani masalan qaysidir kanal ko'rsatayotgan bo'lsa, arzimagan pulga olib, birdan telekanallar o'rtasida tender qilinganda A seriyani olish uchun endi Yaponiya iqtisodi dahshatku endi, ular mediasi dahshat. Keyin ular uchun anaqa bo'lib qoldi-da bir nima desam ekan, xazina topgandek bo'lib qoldi. Va u Nakatani futbol qanaqa futbol o'ynashi muhim bo'lmay qoldi. Keyin darrov boshlandi. Roma olib qo'ydi Nakatani Perujadan. Umuman yapon futbolchilariga qiziqish kuchaydi. Masalan, bitta o'zbek turibdi, aytaylik, ismi Sarvar. Yonida yapon turibdi, Samamoto degan. Yevropa klublari albatta Samomotani oladi, lekin ikkalasi bir xil, hattoki Sarvar kuchliroq ham bo'lishi mumkin. Futbolchi sifatida, ha. Lekin marketing bor, boshqa bor, boyagi Yaponiyada uning futbolkasini sotish bor, boshqa bor. Shuning uchun shu ma'noda. Masalan, Eldorning o'sha Rossiya orqali ketgani yaxshi bo'ldi. Va ko'rgan bo'lsanglar, e'tibor berdinglarmi? Genoa klubi o'tgan yil kuzda nafaqat O'zbekiston bozoriga, O'zbekistonga ko'proq e'tibor berdi. Umuman rus tilida so'zlovchilar anaqasiga ham o'sha rus tilidagi umuman rus tilini tushunadiganlar o'rtasida ham Eldorni rus tilida aytganda prokrutka qilishga harakat qildi. Masalan, o'sha rossiyalik bitta yosh bolacha bilan intervyu uyushtirdi, boshqa qildi. Va hozir ham masalan o'sha Rossiyada ko'rsanglar, o'sha Genuaning o'yinlarini o'sha Mashtovga ham berishga ko'proq harakat qilyapti. Avval bermasdi. Chunki shu Eldor uchun baribir qaysidir Rossiya umuman rus tilida so'zlashuvchi, rus tilini biladigan futbol muxlislarining e'tibori borligi uchun. Xuddi shu ma'noda bu to'g'ri anaqa bo'ldi. Bu oldinga qadam bo'ldi. Bu oldinga qadam bo'ldi va Eldorga juda ko'p narsa bog'liq. Men o'sha yerda ko'rsatuvni boshqa joylarda ham aytganman. Birinchi futbolchimizga juda ko'p narsa bog'liq. Birinchi futbolchimiz u yerga nafaqat borish kerak. Orqasidan ergashtirish uchun u o'ynab ketish kerak, o'ynab ketish kerak, o'rnak bo'lish kerak deb. Shaxsan men mana kuni kecha biz Eldorni o'sha Eldorni futboldagi anaqalarini himoya qiladigan o'sha Rossiyadagi kompaniya bor, Tkachenkan kompaniyasi agentlar. O'sha Eldor bilan ishlaydigan aynan agent bu Mo'min Qahhor Mo'minov. Kecha biz intervyu oldik, masalan, u ham shu gaplar gapiryapti-da o'sha. Masalan, endi mana Eldorning orqasidan deyapti, o'zbek futbolchilariga umuman o'zbek futbol bozoriga qiziqish kuchaydi deyapti.
endi hozir ko'rasizlar, yaqin yillarda deyapti, balkim shu yil, balkim keyingi yil boshqa o'zbek yigitlari ham o'sha kuchli beshlik chempionatiga boradi deyapti va biz bular ustida ish olib boryapmiz deyapti. Xuddi shunaqa. Eldor nafaqat borib, masalan Zaytullayev ham borgan Juventusga. O'sha uning darajasi shu Farm klubi bo'lganda, masalan Zaytullayev o'sha payt ham Juventus asosiy tarkibiga agar joylashib, o'zini yaxshi ko'rsatganda boshqacha bo'lib ketardi. Bungacha Zaytullayevdan yoshroq futbolchilar, masalan Odil Ahmedov anjiga emas, balki Aseriyaga ketgan bo'lardi, boshqa bo'lardi. Xuddi shunaqada. Xo'p. Futboldan tashqari mavzu, sizni Twitteringizda mana e'tiborimni tortgan bir tweetni o'qib beraman dastavval. Toshkent metropoliteni yangi O'zbekistonning yorqin timsoli. Islom Abdug'aniyevich Karimov davrida metro stansiyasida rasmga olish mumkin emasdi. Mana yangi O'zbekistonda stansiyalar oralig'ida sayohatlar tashkil qilinmoqda. Foto, video bemalol, ochiqlik, oshkoralik. Bu o'sha metroni ikkita stansiya o'rtasidagi to'xtab qolgan vaziyatiga bergan bahoyingiz edi, agar yanglishmasam. Aynan yo'lovchilar navbatdagi stansiyaga piyoda yurib borishgan o'sha kuni. Bu voqea o'sha menimcha Navza bilan Mirzo Ulug'bek bekati orasida bo'lgan voqeaga edi. Umuman o'sha so'nggi aprel oyida so'nggi paytlarda o'sha metroga bog'liq xabarlar ko'payib ketdi. Bahordan buyog'iga. Ha. Men umuman ijtimoiy tarmoqda o'zi menimcha faqat Twitterda borman. Qolganlar ko'proq kuzatuvchiman, ishtirokchi emasman. Men ko'proq men fikrlarim sarkazm endi. Men yo buni men ham tushundim. O'zimning ichki ketimman anaqani hozirga yo'yishga harakat qilaman. Shu shunga edi, masalan, metroda o'sha 16-yilgacha, adashmasam 17-yilgacha umuman rasmga ham olish mumkin emas edi, to'g'rimi? Yo, oldin ham shunaqa bo'lganmi, biz bilmaganmizmi shuni hisobiga? Endi lekin men eshitmaganman. Eshitmaganmiz endi. Twitterda bir odam yozdi, men oldin Nokia ishlatib yurganimda telefonim batareykasini almashtirsam, soatni metroga tushib to'g'rilardim, chunki metroniki aniq bo'lardi. Degan bir fikrni yozishdi. Ha, endi eshitmaganmiz. Menda lekin bo'lgan voqea, masalan, o'sha bir marta qaysi stansiya bilan bu stansiya oralig'ida eshik yopilmagan haqiqatdan ham. Odamlar chetida turgan, eshik ochiq holatda o'tgan. Bunaqani, lekin metro to'xtab qolibdi, odamlarni tushirib piyoda stansiyagacha olib boribdi. Umuman biz o'ylardik, o'zimiz yoshroq paytimiz, a relsda to'k bor deb o'ylardik. Tushib ketsang o'lasan deylardi. Bu bor pishib qolasan, pishirib qovurilib faqat suyan qoladi degan gaplar bo'ladi. Endi bilsak, umuman relsda to'k bo'lmas ekan, to'k boshqa joyda bo'ladi. Shu ma'noda aytilganmi? Xo'p, endi savol. Metroga o'xshab yaxshi ishlagan yoki bizga kamchiligi bilinmagan bugungi kunda metrolashib ketayotgan sohamiz qaysi? Ha, qiyin savol. Buni sal o'ylash kerak. Gap metrolashib ketmayotgandir sohalarimiz. Boya gap o'sha oshkoralikda. Masalan, biz gap faqat oshkoralikda emas. Masalan, so'nggi 4 yil biz erkinroqmiz. Fikrlarimiz erkinroq, qarashlarimiz shunga qarab o'zgaryapti. Qarichlarimiz o'zgaryapti shunga qarab. Keyin umuman zamon zayli, mana bu ijtimoiy tarmoqlar bular ham juda katta rol o'ynayapti va ko'proq shular rol o'ynayapti. Hozirgi kunda chiroq o'chib qoldi. Hozirgi kunda hammaning qo'lida qurilma borda, masalan, axborot tarqatish mumkin. Avval masalan bir voqea bo'lgan bo'lsa, u joyga muxbirlar borganmi, bormaganmi, u voqeaning o'zi muxbirlarning qulog'iga yetib kelganmi, yetmaganmi, uni keyin muxbirlar o'zlashtirib, to'ldirib odamlarga yetkizganmi, yetkizmaganmi bilmaymiz-da. Bo'gandir, balkim unaqa emasdir. Bunaqa o'sha paytda ham shunaqa xatolar, kamchiliklar, yetishmovchiliklar, yovoy chiqqa anaqalar bo'lgandir. Endi hozirgidek tarqalmaganda. Endi hozir kichkina xatoni ham darrov odamlar oladi, videoga oladi, rasmga oladi, tarqatishadi, bu ketadi. Buning yaxshi yomon tarafi bor. Yaxshi tarafi bu hamma xabardor bo'ladi. Yomon tarafi bu muammo deb qaralmaydi yaqin orada. Chunki bunaqa xabarlar ko'pda. Masalan, avval bir xatoni muxbir ko'rib gazetaga chiqargan bo'lsa, rayon gazetasi bo'lsa ham, tuman gazetasi bo'lsa ham, u gazetada turganda taxlanardi. Voy, gazetaga chiqibdi deb o'sha muammo hal qilingan, aybdorlar jazolangan, yo bir qanaqadir yutuq bo'lsa, qahramonlar mukofotlanganda. Men o'ylayman, yomon tarafi bundan buyoq aytilaveradi, bo'ldi. Bir kun har qanday axborot bir kun yashayapti media olamida, to'g'rimi?
Bo'ldi, ikkinchi kuni ketdi. Masalan, hokimiyat ham aytishi mumkin. Ha, bo'ldi, bugun shu gap bo'pti. Ertaga baribir yengisi chiqadi. Hech kim qaramaydi desa, rost bo'ladi. Kimdir prezident bo'laman deydi, kimdir u deydi. Ha, shunaqa deydi, bo'ldi. Muammo hal bo'lmasligi mumkin. Masalan, avval qaytadan yaxshi bo'lgan bo'lishi mumkin. Chiqdimi? U hal bo'lgan, aniq uning yechimi bo'lganda. Hozir masalan, aytaylik, mana bu yerda sizlar ofisingizdan oldida bir yama bor deydi. Hozir syomka qilib berdinglar deydi-ga. Bugun yashash mumkin, zo'r material qilsanglar-da, lekin men ishonchim komil, ertaga hech kimga qiziqmas u materiallar. Uni hokimiyat ham buguncha berish mumkin, tishin-tishiga qo'yib, boya haqoratlarga so'kishgacha berish mumkin-da. Ertaga yana shu ahvol turaverish. Ha, 2022-ni dasturga kirgizishadi, 2022-yil 2023 dasturga kirgizishadi. Xo'p, 45 yillik tajribadan kelib chiqib, erkak degan so'zni yukini qanday tushuntirib bera olasiz? Oy, javob falsafi savol. Erkak. Endi tushunchalar ham bor, o'zgaradi hayotda, odamda qarichda, qarichi ham o'zgaradi. Bo'lmasa odam tanasi o'zgarmaydi aslida, lekin o'zgaradi. Tana ham o'zgaradi deyshadi. Qarichingiz masalan, o'spirin paytingiz boshqacha o'ylaysiz. Siz va qiziqishlar, o'lchovlar boshqacha bo'ladi. Yigitlik davringiz boshqacha o'ylaysiz. Boyagi oilali bo'lib, boshqa bo'lib, hayotni ko'rib yurganingizdagi boshqacha o'ylaysiz. Yoshingiz o'tgandan keyin boshqacha o'ylaysiz. O'sha erkak tushunchasi ham masalan, o'spirin boladan so'rasangiz, masalan, mahalladagi futbolga to'pini olib chiqqan bir yigit erkak bo'lishi mumkin-da. Va o'zi yaxshi o'ynalmasa to'pini ham olib chiqib ketib qoladigan bo'lmasa, erkak bo'lishi mumkin. Yigitlikda boyagi do'stlik, boyagi va'daga vafo degan gaplar erkak bo'lishi mumkin. Keyin bu so'zlar ham o'zgaradi. Endi umumiy baribir erkak so'zi erkak kishi mas'uliyatli bo'lish kerak, gapirgan gapiga vafo qilish kerak deb o'ylayman. Va o'sha o'zi atrofidagi birinchi navbatda oilasi, jigarlari, ota-onasi shular oldida o'sha nomga loyiq bo'lish kerak deb o'ylayman. So'nggi savol, keyin tomoshabinlardan kelgan savol, keyin blitzga o'tamiz. Oyizlar bilan bo'lgan eng yaxshi xotiralar bilan o'rtoqlasha olasizmi? Men endi shu kunlarda mana so'nggi yillar e'tibor beryapman, odamzod hamma narsaga anaq qiladi-da, mana o'zi naq shaxsiy yanaqalar gapirmayman, uncha gapirmayman ham, o'zi uyda ham gapirmayman. O'rtoqlarim orasida lekin gapiraman. Endi men onam rahmatli bilan masalan o'sha yillari juda qiyin bo'lgan. Endi hozir mana bu yil 8 yildan oshdi, 9-chi yil ketyapti. Endi onam haqida gapirsam ham bemalol gapira olaman. Boshida juda qiyin bo'lgan masalan. Bugun sal ko'nikkansiz. Ha, odamzod ko'nikar ekan-da. Lekin mana shu 8 yildan oshgan bo'lsa, biron kun bo'lgan yo'q, men bir martaga bir daqiqa kamida shu onam o'ylamasam-da shunaqa bo'ladi. Endi baribir vaqti qisqarib ketyapti. Hali menimcha yosh o'tgandan keyin baribir anaqa bo'lsa kerak. Odam boshqa tashvishlar bilan bo'lib, sekin baribir anaqa bo'lib ketsa kerak. Mani xotiralarim juda ko'p. Endi uni alohida bitta ajratib onam haqida ko'p. Men yaqinda bittasini esladim. Kimgadir aytib berdim. Anaqa bo'lgan. Mayli, endi shuni hozir esimdaligi uchun aytib beraman sizlarga. Bola paytim edi, bir 2 sinfmi, 1 sinfdami o'qirdim. Keyin onam rahmatli sut sog'ish kerak. Men buzoqni olib kelib berishim kerak edi. Keyin u buzoqni onasining oldiga bog'lab qo'yishim kerak, sigir oldiga. Shunaqa qarashardim endi. Endi bu qishloqda o'sgan bolalar biladi bu ishlar, to'g'risini aytaman. Endi sizlar bilmayman, qayerda o'sgansizlar. Qisman xabardormiz. Onam sigir soqqan paytda mana yonlar turardi. Keyin mana bunaqa egat deymiz-ku, masalan, ekinning chetlariga onam rahmatli bola paytimizda o'sha keyin o'zlari shu yoshlari o'tgandan paytlari ham anaqa ekib qo'yardilar-da, qovoq, oshqovoq. Anaqadan tashlab qo'yardi, oshqovoq bilasizlarmi, anaqa alohida turadi, quruqroq joyda bo'lishi kerak. Shunaqa o'sha egatlar to'g'ri kelardi. Mana shu molxona atrofidagi anaqa ekindan tashqari egatga ham naq tashlab qo'yildi. Mana o'sgani uchun bunaqa sim tortib, boyagi buzoq, bir narsa o'tib, uni bosib buzmasligi uchun, paymol qilmasligi uchun sim tortilgan. To qarab turdim,
bo'yim o'lchayapman da, shu simdan sakrab o'ta olamanmi yo'qmi? Shu harakatni boshladim. Keyin yo'q-da endi bu yo'q, xotirada yo'q. Keyin futbolga qiziqish boshladi. Yo'q, keyin harakatni boshladim, o'zimga kelsam onam rahmatli tizzalar boshim silab o'tiribdi. Men sakraganman, oyog'im simga ilingan qushdan ketib qolganman. Men shuni edi, men shunaqa narsalar bor masalan. Bundan xotiralar ko'p. Xudoga shukr, Allohga shukr. Onam bilan xotiralar juda ko'p. Jamoliddin aka, kuzatuvchilar tomonidan yuborilgan bir qator savollar bor. Javob berib ketasizga umiddaman. Jamoliddin aka, asli qayerlik? Men Samarqand viloyati Bulung'ur tumanida Erganakli degan qishloq bor. Bu Bulung'ur tumanining eng katta qishloqlaridan biri. Aholisi ham juda ko'p. Men hozir aynan bilmayman qanchaligini. Menimcha 1000 xo'jalikmi, undan ham ko'p xo'jalik bor deyishardi. O'sha qishloqda tug'ilganman 77-yilda. Shu oddiy oilada tug'ilganman. Otam bir nechta sohada xizmat qilganlar. Umrlari uzoq bo'lsin. Hozir nafaqadalar. Bu yil 81-ga kirdilar. 80 yoshga kirdilar. Yubiley. Bir sohib ko'p qurilishda ishlagan, savxozda ishlagan, har xil ishda ishlagan. Unaqa, lekin bir rahbar, bir anaqa odam bo'lmagan. Onam rahmatli ko'proq uyda endi uyda bo'lganlar. Shu. Xo'p, Jamoliddin aka, agar sizga sport kanalidan yana rejissyorlikka qaytgan deysa, qaytgan bo'larmidingiz? Va nimaga? Siz ham yo'qsiz ham. Endi hayotda hech qachon demagin degan gap bor. O'shaning uchun men aniq bilmayman. Hozirgi kunda, hozirgi holat bo'lsa bu imkonsiz. Kun uzdagi topadiganingiz sportnikidan ko'proqmi? Qanchaligini so'ramayman. Ko'proq, lekin javob naqa ko'p. MTRKni, sport kanalini saviyasi haqida fikr bildira olasizmi? Savol so'rasanglar bildirishim mumkin. Aynan endi gapirib bera olmayman, lekin qaysidir narsasini so'rasanglar aytishim. Eng katta kamchiligi nima desam-chi? Sport kanalining eng katta kamchiligi MTRK degan bo'lardim. MTRKning ichidagi bir telekanal. Eng katta yutug'i ham balkim MTRK'ning ichidagi bir telekanal. Xo'p, nega futbol sharhlamaysiz? Yo'q, men buni o'zimga loyiq ko'rmaganman. Men to'g'risini aytaman, savolingizni sal agar blitz qilmasak, balkim montajda yo'q bo'lsa. Bemalol javob beravering. Men 94-yilda sport telekanali, UPT sport telekanalini o'zi o'qiydi-yu, 94-yilda O'zbekiston telekanalining bir eng kichkina studiyasi. Bo'limi. Ha, 10 nechtagina odam ishlaydigan bir bo'lim edi va bosh muharrir rahmatli ustozimiz Davlatbek Turdialiyev edi. O'sha yerga kelganman, rejissor assistent bo'lib ishga kelganman. Odatda u yerga umuman televideniyaga yangi ishga kelganlar maqsadi nima bo'ladi? Ekran yulduzi bo'lish harakat qiladi-da. Menga ham aytishgan, masalan, harakat qilasanmi degan. Masalan, sharhlovchi bo'lishga, umuman ekranda ishlaydigan boshlovchi, boyagi jurnalist. Nimagadir shu qiziqishmanda bo'lmagan. Va o'sha narsaga o'zim loyiq emasman deb o'ylaganman. Bu boyagi ovozimdan sheva bor baribir, to'g'rimi? Nutq bor. Mana shu mening o'zim shu xohishlarimni hozir ham ko'pchilikka maslahat beraman. Hozirgi o'sha ekranda yulduz bo'lmoqchi bo'lgan boshlovchilarga yoki bir qanaqadir dasturlar olib borayotganlarga yoki futbol sharhlamoqchi bo'lmagan sharhlovchi bo'lganlarga. Chunki bir xil odamlarning ovozi, nutqi to'g'ri kelmaydi-da. Buni tushunish kerak. Ular harakat qiladi, boshqa qiladi. To'g'ri harakat, endi harakat qilib balkim o'rgatsa bo'ladi, lekin sharhda eng birinchi men muhim bosqich, men futbol sharhlovchilari bilan bir umr ishladim. Eng birinchi bu ovozda muhim. Ovoz odamlarga yoqimli bo'lish kerak-da. Meni ovozimda, nutqimda kamchiliklar bor, buni o'zim bilaman. To'g'rimi? Juda ko'pchilik o'zining ovozini biladi. O'ziga o'zi to'g'ri baho bera olish kerak-da, to'g'rimi? Ha, men aynan mana shu mening ovozim sharhlovchilikka to'g'ri kelmaydi deb o'ylayman. Balkim qolganini rivojlantirsa bo'ladi. Uni to'g'irlasa bo'ladi. Masalan, so'z boyligingiz kengaytirishingiz mumkin, to'g'rimi? Nutqni rivojlantirish. Ha, uslublarni o'rganishingiz mumkin, uni qanaqadir yo'lga qo'yishingiz mumkin. Lekin o'sha ishlarni boshlash uchun asos yo'q. Bu asosi o'sha nutq, ya'ni ovoz. Masalan, hozir ashula aytayapti birovlar, to'g'rimi? Ovoz to'g'ri kelmaydi, lekin ashula aytadi. Masalan, Sheral Jo'rayev
Ashula aytmasam diktor bo'lardi-da, ovoz bordi. Torta olatdi o'xshagan. Masalan, Shirol Jo'rayev oddiy gap, intervyularini ham ko'ringlar. Qanaqa ovozi, dahshat bir ovozda endi. Bu odam ashula aytish to'g'ri-da. To'g'ri. Tushunarli. O'zingiz bo'lgan chet mamlakatlardan eng yaxshisi. Ha, eng yaxshisi. Endi biz davlat, men bo'lganman, ko'p davlatda bo'lganman. Qisqa davr bo'lganmizda endi bu 2 hafta, oshib borsa 1 oy. Endi uni baho berish uchun, lekin juda ko'p joy ham yoqmagan. Masalan, men bitta joy bo'lgan. Voy, men shu yerda yashab qolsam ekan. Endi yashab qolganimda balkim xato bo'lar. Xo'p, qayer? Bu Avstriya bo'lgan, Alp tog'larining orasida. Tabiati uchun, boyagi toza havosi uchun. Shuning uchun men shu yerda deganman, qop ketishga arzir ekan deganman. Bu lekin balki men agar qop ketib bir 2 oy haqiqatan ham tirikchilik qilsangiz, yashab ko'rsangiz, balkim fikringiz o'zgarib ketadi. Tushunarli. O'zingiz men ko'proq menga o'sha shimoldagi davlatda yoqadi. Umuman menga sovuq ob-havo yoqadi. Skandinaviya to. Umuman qish yoqadi menga, issiq yoqmaydi. Tushunarli. O'zingizga Xayrulla Hamidovga va Bobur Akmalovga birdan 10 gacha baho qo'ying. Muhriddin Abdilov. O'zingizga 10. Ularga 3-4. Hazil. Ya, endi o'zimga baho berishim noto'g'ri. Ularga aytaylik, Xayrullaga 9, Boburga 7 beraman. Endi Xayrullaning qirralari ko'pda. Juda universalda. Keragidan ko'proq deding. Juda anaqasi ko'p. She'r ham yozadi. Shu bitta ashula aytmaydi, boshqa hamma ish qiladi. Tushunarli. Nega Milanni ko'p gapiraverasiz futbol pulisida? Endi bu ham bir obraz. Aslida borki, Milanning masalan bitta chempionatda 38 ta tur bo'lsa, ishoninglar 8 ta o'yinni ham ko'rmayman. Endi bu bir obraz. Milan, Liverpool, Twitterda Liverpool ataylab Twitterda ijtimoiy tarmoqda naqalarning asabiga o'ynab o'tiraman. Manchester. Yo, bilaman, o'qiyman. United muxlislari, lekin aslida menga javobdir unaqa bir anaqa emas. Milan ham xuddi shu. Xo'p. Futbol plusda plusdan foydalanmayapsizlar degan fikr bor. Ya'ni kim juda ham ko'p sharhlovchi jurnalistlar Falastin haqida yozishmoqda o'zlarining fikrini, lekin sizda, sizlarda bu narsa gapirilmadi. Ba'zida futboldan tashqari pluslarni ham gaplashib turardinglar, bu mavzu ko'tarilmadi degan fikr. Endi plus haqida gapirish uchun biz avvallari ko'p gaplashardik. Pluslarimiz bo'lardi. Bobur o'ziga xos Bobur Time degan bir rukni ham bo'lardi. Shu ijtimoiy sohalardan ko'proq bu gaplashganlarimiz bizning subyektiv fikrlarimiz va kuzatuvlarimiz asosida edi-da. Unga masalan Bobur boshlagan bilan men qo'shilsam qo'shilardim, majburiyat yo'q. Umuman bizning futbol plus dasturida bizda hech qanaqa reja yo'q. Boshlanadi, davom etib ketaveradi. Boshlandi, qanaqa ketdi, Qanaqa tugadi, shunaqa tugadi. Bo'ldi, hech qanaqa, ayniqsa men bilan Xayrullada hech qanaqa reja yo'q. Balkim Bobur boshlovchi sifatida shu dastur bir boshlanishidan bir 10 minut avval nima qilaman deb o'ylar. Nimadan boshlayman gapni? Balkim o'ylamas, bilmaymiz. Ba'zida bo'lardi, lekin so'nggi paytlar va ayniqsa bunaqa men o'zi diniy sohada biron narsa yozishga ham, hatto ijtimoiy tarmoqda men cho'chiyman to'g'risi. Diniy bu juda anaqa nozik. Buni qaqlilar qilish kerak deb o'ylayman-da. Boyagida metro to'xtab qolishi yoki boshqa soha uni bemalol, masalan, har qanday odam fikri bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Shunaqa sohalar bor, shunaqa anaqalar bor. Lekin bir fuqarolik pozitsiyasini bildirish mumkin ularda. Bildirish mumkin boshqa. Lekin diniy sohada va bunaqa siyosiy sohada gapirishga odam cho'chiydi. Endi biz o'zbekmiz, biz musulmonmiz, alhamdulillah hammamiz Falastin, Isroil masalasida deyarli hammaning fikri bir xil. Endi uni manidan kimdir shu narsani ochiqcha yozishim kutyapti yoki ochiqcha gapirishimizni kutyapti deb o'ylamayman-da. Masalan, voy, mana shular gapirsa nimadir o'zgaradi. Agar nimadir o'zgaradigan bo'lsa, nafaqat gapirardi, baqirardi-ganda. Lekin
biz bu sohaning odamlari emasmiz da biz bizning fikrimiz bilmayman u masalan million talik fikrga kiradimi yo'q. Tushunarli. Jamoldiniki bizni bilits. Xohlasiz qaysi birigadir to'liqroq javob berishingiz mumkin. Lekin sizdan iltimos qilinadigani iloji boricha lunda va haqiqati bilan javob berishingiz. Ismingizni kim qo'ygan? Onam rahmat qo'yganda. Yaxshi odammisiz o'zingizni qarashlaringiz bo'yicha? Javonchalik emas. Hurmat talabmisiz? Ba'zida ha, hurmat talab bo'lib qolamanda, keyin shu xato qilganimni ham tushunib yetaman. Pessimistmisiz, optimistmisiz? O'rtasi. Aqlingizni ko'proq ishlatasizmi, yuragingizmi? Ma'lumki, ba'zida jahlimni ko'proq ishlataman. Pasportingizdagi rasmingizdan qoniqasizmi? Umuman rasmga, umuman tashqi ko'rinishimga unaqa e'tibor bermayman. Ya boy e'tibor bergan bo'lsangizlar ham sizlardan ham so'ragan yo'q. Sochim to'g'rimi, yoqam to'g'rimi deb. Va men 3 o'g'il otasiman, menda qizim yo'q. O'g'illarimcha bir xil payt oynaga ko'p qaratsa, men urushib beraman masalan. O'g'il bola sal to'pori bo'ladi. Bitta shimi, bitta shimi, bitta ustidan kalta bo'ladi. Sochini silliq taramaydi deyman. U qiz boladan farqim bo'lmay qoladi deb. Bu tarafta sal kaprizniroq haqiqatan. Ja, lekin o'zimga ora beradigan, no yaxshi, chiroyli, sifatli kiyim kiyib keladi, imkoniyat darajasida shunga harakat qilaman. Lekin tashqi ko'rinishimga deyarli e'tibor bermayman. Odatda qo'l soat taqsiz qaysi qo'lga taqasiz? Chapga taqaman. Darvoza yoki eshigingizga taqosilganmi? Yo'q. Ertalab birinchi kiradigan ijtimoiy tarmoqingiz? Ertalab umuman ijtimoiy tarmoqlar kirmayman. Hech qachon esingizdan chiqmaydigan kun? Bunaqa kunlarim ko'p. Oxirgisi? Oxirgisi xursandchilik ma'nosida 2008-yil 8-noyabr xafagarchiligi mazlum anaqa bo'lgan bu 2012-yil 21-yil ekan. Kimga muhtojligingiz bor? Ko'pchilikka muhtojligim bor. Meni atrofimda jigarlarim, otam, oilamdagi do'st birodarlarimga men muhtojman deb o'ylayman. Bittada qo'lingizga ushlagan eng katta pul? Ushlaganman shunaqa pul, lekin mening pulim bo'lmagan. Mayli, nech pul? Adashmasam 90 necha ming dollar bo'lgan. Ancha bo'lib ketdim. Ancha bo'lib ketdim. Men birov uy sotgan, men qo'shilib borganmanda. Shu uygacha yetib olish uchun anaqa bo'lganman. Chinarli. Bola boshidan ma'lum, boshidan sizning nimangiz ma'lum edi? Boshida Mahmadonaligi ma'lum bo'lgan bo'lsa kerak. Bir kunga prezident bo'lib qolsangiz nimani o'zgartirardingiz va u qoladi oxirgacha? Bilmadim, bu masalada o'ylab ko'rmadim. Qaysi shaharga borgingiz keladi? Seattle. Spa salonga borganmisiz? Spa salon sartaroshga borganman, bo'ldi. Qaysi o'qishni o'qish xohlagansiz, lekin o'qimagansiz? Tashkuda tarixni o'qimoqchi bo'lganman, keyin nimagadir o'qimagan, boshqa sohaga borganman. Sizni kim bo'ladi deb o'ylashgan? Yo'q, mendan umidlar juda katta edi. Men bola paytim kosmonavt bo'lishim kerak edi. Keyin MGUda o'qishim kerak edi, Lomonosov universitetida. Otam Baumunda o'qiysan degan, Baumun degan universitet Moskvada bormi yo'q bilmayman. Doktor bo'ladi degan, lekin birinchi marta qonni ko'rib, deyarli hushdan ketib qolishimni ko'rgan otam sendan doktor chiqmas ekan degan. Onu o'zim ham tushunib yetganman ximiya darsi boshlanganda maktabda. Kimdan andoza olib yashaysiz? O'tgan ulug' endi harakat qilamiz. Endi andoza olib yashab shuni to'liq emas qisman. Qoyillatib qo'ygan joyimiz yo'q-u. Lekin endi harakat baribir shu Allohning do'sti bo'lgan shu tariximizda o'tgan bobolarimiz bor, shular hayotlarini o'rganganmiz. Endi shunga harakat qilamiz. Endi qanchalik qo'limizdan keladi, kelmaydi bilmaymiz. Qahramon Aslanov kuchlimi, Xayrulla Hamidovmi maqolada? Maqolada qahramon kuchli. Siz uchun dunyodagi eng yaxshi odam? Endi unaqa u odam 1,5 ming yil avval o'tib ketgan. Qaysi odatingizni yo'qota olmayapsiz? Voy, juda ko'p bunaqa odat. Birlamchi? Birlamchi shu bemavrid gapirib qo'yishim. Nimani boshidan boshlagan bo'lardingiz? Nimani boshidan boshlagan bo'lardim? Bilmadim. Ko'r hassasini bir marta yo'qotadi. Siz nimani ikki marta yo'qotgansiz?
Bu bilis nasıl kendi bu savollar bunu bir uylab adam tahlil kılışı gereği karakterimde kemçiliklerde işlerim gerek. Mesela gözümdeki bazı kemçilikleri bayağı erin çoğalıklarımda bir kıl narsalarımda önce itibarsızlık akıbeti de çok kıynelgen narsalarım vardı. Şunlarda bazılarını oğullarımda kuramanda o şeyleri kuprak tembih veremem. Aslında özüm vuracağım o şefeydi. Ben onlarda şunlar tekrarla yaptı. Şu hatanı elbette ben özüm kemçiliğim diye etmeyeyim ben de onlar ki. Ben ona kadar aslında o şeyler özüm kemçiliğim. Bütün dünya minberde siz üçte dana söz edin. Üçte dana söz. Törtte isen. Törtte edin böpte. Şu Allah'dan başka ilah yok. Hamma o'zini baxtli his qiladigan joyga borsin deysa qatga borasiz. Hamma o'zini baxtli his qiladigan joyga borsa qatga borasiz. Unaqa joyi menimcha yo'q dunyoda. Idealizdagi juftingizga loyiqmisiz? Yo'q, menimcha loyiqmas. Agar qizingiz bo'lganida o'zingizga o'xshaganiga beramidingiz? Şu duayım kabul bugün. Ben balamaz. Yigit peytimde Xudodan so'ragan bende. Hali uylanmasin ne aldın? Kızık. Kızım bulmasın deyip bana kızım hazırca yok. Hazırca? Hazır. En bilmiyor musun hayatımda? Qaysi iqtidoringizni past baholashadi, lekin uni qilmas. Qaysi iqtidorimni? Ya o şey iktidarın bolsa beraber kimdir? Mesela siz pes bakalı geliniz bilen eğer o şey iktidar bolsa ben kayıtlardır yarıp çıkıp geçiş kere gidi değil mi? Bu ne kadar? Kim bilen münasebetleriz kardayım mesafede? Bilmedim. Hareket kolsuz lakin okşam yaptı. Kaysi iş? Buna işlerim kup. Ahırgısı? Ya şimdi aynen bir işlerim. Endi jabr muhim ma'no qamas, lekin shu bir xil ko'p ishlarim bor, masalan, shu boshqacharoq bo'lishini xohlayman, lekin hozircha shu qanaqa bo'lsa shunaqada. Xiyonat qilishganmi? Bir eski tushadigan bo'lsa bo'lgandir, lekin. Aha, eng ko'p necha pulga uxlatishgan sizni? Yo'q, bu ma'noda yo'q, unaqa. Men endi ben bir o'zi katta pullar ustida bir ish qilgan tadbirkorlik bilan shug'ullanmaganman. O'shaning uchun bunaqa meni bunaqa bo'lmagan, bunaqa voqea. Atrofingizdagi 10 ta odamdan nechtasiga so'zsiz ishonasiz? Ko'p bular. Juda ko'p. Allohga shukr, juda ko'p. Qaysi degan do'stlarim, oshnalarim bor. Masalan, men havas qiladigan, bundoq qarayman deb qoyli deb o'radigan tanishlarim ko'pdi. Masalan, shunaqa odamlar bilan anaqaman deydi, faxrlanadiganlarim Allohga shukr juda ko'p. Men Allohga umuman meni atrofimda menimcha shu onam rahmatlining duolari bo'lgan bo'lsa kerak. Shu meni bola paytimda atrofida yaxshi odamlarga do'st qilsin degan menimchada. Men atrofimda Xudoga shukr, behisob shukr, yaxshilar juda ko'p bo'lgan atrofimda. Yaxshi maslahat bergan, to'g'ri yo'lga yo'yib qo'ygan hamma davrimda ham bo'lgan. Qaysi savolga nega javob bergisi kelmaydi? Bunaqa hozircha unaqa savol bergan hech kim bergan yo'q. Bilmam, agar kimdir berib qolsa, o'shanda bilarman-da. O'shanda bilarman. Ishga yoki o'qishga pora berganmisiz bir marta bo'lsa ham? Ishga umuman pora bermaganman. Ishga kirishda umuman shuncha yillik ish faoliyatimda hiç kimge benim işim için para vermegen mi? Okuşta adaşmasam vergen mi? Benimce o şey zaçotlar yapıştı birerdik. Kaysi işte meyarı bilmiyorsunuz? Dengeselik dedi. Eğer miyizde şerit programması var bu kosa. Ne kim? Program? Şerit. Telefonla da var ki. Kimden de ben o zizgi otkızı ogen bulardiz? Menge şu yetme yaptı dedi. Ooo, otkızadigan narsalarim juda ko'p. Bunga yetadigan server bormi ki miyamda? Eng katta bo'shliq sifatida nima bilan to'ldirgan bo'lardingiz? Men hozir bo'shliq. Menda bo'shliq shu onam rahmatlidan keyin katta bo'shliq bor. Buni endi hech narsa bilan to'ldira olmayman. O'zingizdan birovga nimani bemalol qizib bera olardingiz?
ha, haqiqatan menda shu yaxshi ishlaydi deb. Bu men xislatimdan da. Ayyo, javob. Maqtanadigan. Bugun siz bilan birga bo'lmagan odamlar nima uchun sizdan ketishgan? Bu do'stlar ma'nosida aytyapsiz. Ko'p buni tushunchalar. Mendan kimdir ko'ngli qolib, mendan uzoqlashib ketgan bo'lsa, agar shunaqa bo'lsa, agar ayb menda bo'lgan bo'lsa, uzr so'rayman, lekin masalan, ko'p odamlar bilan hozirgi kunda birga emasmiz, lekin bu ko'proq o'sha vaqt taqozosi, boshqa yo'llarimiz boshqa bo'lib ketganidan deb o'ylayman, bir aynan bir narsa sabab bo'lib, men kimdandir distansiya saqlaganim eslolmayman to'g'ri. Bugungi kunda kimga nimani isbot qilish bilan o'rasiz? Bugungi kunda o'g'illarimga to'g'ri yo'l ko'rsatish bilan o'raman ko'proq. Endi o'shalar mening kelajagim, o'shalar mendanda yuqoriroq narsalarga erishsin degan ma'noda ularga shu to'g'ri maslahat, to'g'ri ko'makchi bo'lmoqchiman. To'g'ri yo'l ko'rsatmoqchiman, unda dastakchi bo'lmoqchiman. Endi Alloh qodir qilsin. Odatda necha pulga boshdan oyoq kiyinasiz? Boshdan oyoq kiyinaman odatda. So'nggi yillar unaqa ko'p kiyim olmayman. To'g'risi nimagadir bitta kiyim olsam ko'proq kiyayapman masalan. Bitta shim olsam 1 yil avvallar 1 yil kiysam, hozir so'nggi yillar 2-3 yildan kiyapman. Ba'zida zerikkanimdan tashlab yuboryapman. U buz butun bo'ladi. Shuni zerikkanimdan tashlab yuboryapman. O'shaning uchun bir anaqa yo'q. Masalan, boshdan oyoq kiyinganimni esda olmayman. Bozorga tushib, masalan, oyog'imga nimadir olib, anaqa shu tepaga bir narsa olganman. Masalan, ko'ylak kerak bo'lsa, ko'ylak olaman, shunaqa bo'lgan. Agar boshdan oyoq kiyinsam, menimcha bir 1.5 million, 2 million atrofida kiyinsam kerak. Agar muvaffaqiyatingiz 10 qavatli bino bo'lsa, siz hozir nechinchi qavatdasiz? O'lchovga bog'liqda. O'lchovga bog'liq, bilmam hozir. Qaysi ishga guvoh bo'lib qolganingizdan xijolat bo'lib yurasiz? Hafsalamni pir qilgan odamlar, voqealar bor. Lekin bir katta olam shumul jinoyatga guvoh bo'lib qolmagan. Qanday odamlarni jin sevmaydi? Befarosat. Shuncha yil yashab, qaysi savolingizga javob ola olmadingiz hayotdan? Men o'ylab ko'rmagan ekanman. Ana hamma qo'yibdi-ku deb qanaqa nomaqul ish qilib qo'ydingiz oxirgi bir oyda? Yo'q, umuman hamma qilyapti degan o'lchov menda yo'q. Hayotingizni kino qilamiz deysiz, uyingizdagilar bilan o'tirib ko'rgan bo'larmidingiz? Yo'q, o'zim ham ko'rmagan bo'lardim. Oxirgi 10 kunda Google ga poisk bergan narsalaringizni bemalol birovga ko'rsata olasizmi? Ha, bemalol. Eng ahmoqona orzuingiz nima bo'lgan? Ishonsanglar, hozir shu yoshda ham orzu qilaman ko'p narsalarni. Chinarli. Masalan, odam baribir orzu, umid bilan yashaydi. Endi bu orzular vaqt bilan odam yoshi bilan o'zgaradi. Omadga ishonasizmi? Omad bor narsa bo'lishi mumkin. Endi biz sport sohasida ko'proq faoliyat ko'rsatganimizga ba'zida endi omad emas, Allohning bir taqdiri deb anaq qilamizda. Haqiqatan masalan, xudo ko'rasizda, Allohning taqdiri bergan istidodi yo'lmasa bergan anaqasi deysiz. Endi omad emas, ko'proq taqdir deylik. Nech pul oyligi maksimal darajada ishlagan bo'lardingiz? Men maksimal ishlashim uchun menga pul muhim emas. Men shuni yaqinda o'yladim haqiqatan. Men to'g'ri qaysidir summa kerak deb o'ylaysiz. Masalan, shu summa bo'lsa, oyiga shuncha topsam, yaxshi bo'lardi. Lekin ishga men o'sha shuncha yillik ish faoliyatimda hech qachon masalan, yaxshi pul bergan taqdirda ham, masalan, men kayfiyatim yaxshi bo'lmasa, o'sha ish ko'nglimga o'tirmagan bo'lsa, men borimni bera olmasligim mumkin. Lekin tekinga ham masalan o'zimga yoqadigan ish bo'lsa, o'zim xohlagan bir narsa bo'lsa, masalan umuman pulini o'ylamasdan o'shanga borimni berishim mumkin. Tushunarli. Oxirgi marta qachon oila a'zolaringizni nima bilandir xursand qildingiz? Oila a'zolarimni
Men oxirgi paytlar ayniqsa so'nggi 3 oy yomon odatim bo'ldi. Yomon odat emas, shunaqa bo'lib qoldi nimagadir. Men sizlar rahimguncha e'tibor bermay qo'ydim. İmkoniyatim bo'lmayapti. Men shuni kundan kunga men shu vijdonim qiynayapti. Masalan, sizlarga uchrashga vaqt topyapman-da, boshqa o'zim yaqinlarim, jigarlarim oldiga olib kela olmayapman. Men shu narsa haqida ko'p o'ylayapman. Men shu monuqlarim bor-da, 3 ta opam, 1 ta singlim bor. Men shularni shu yaqin orada bir borib ko'rib kelsam, juda xursand qilgan bo'lardim. Bitta olmaysiz? Yo'q, akam bor, ukam bor. Endi erkak kishiga e'tibor boshqacharoq-da endi, masalan, baribir onamdan vasiyatda menga mening singlim 3 ta opam. Kim eslasiz ko'zingizga yosh keladi? Endi hozir to'g'ri paytlar mana shu avval onam rahmatlini eslasam shunaqa edi. Hozir uncha yosh kelmayapti. Gunohlaringizda telefoningizni hissasi kattami? Dangazaligimda gunoh telefonim hissasi katta. Men hozir so'nggi paytlar eng katta orzuim shunaqa bo'lyapti. Umuman bir boshqa ish bo'lsa-da, umuman menda shunaqa imkoniyat bo'lsa-da, umuman hech qanaqa ijtimoiy tarmoq, mediadan uzoqroq. Mediadan uzoqroq. Bir qanaqadir tog'i tosh, bilmayman, bir sivilizatsiyam yo'q joylarga ketib olib kelyapti. Bobur Akmal filancha qarashlaringizni bir to'g'ri kelar ekan. Bu dunyoni yaxshi ko'rasizmi? Albatta, shu dunyoda yashayapmiz, yaxshi ko'ramiz. Endi men ba'zilarga o'xshab juda katta gap gapirmagan bo'laman. Men unaqa odam emasman. Endi bir xil odamlardan shunaqa savol bersa, "Yo, bu dunyo o'tkinchi." Endi o'tkinchi albatta, imtihon. Buni bilaman, lekin bu dunyoda ham qiladigan ishlarimiz o'sha yoqqa ham o'sha safar bo'lishimiz, bu yoqda to'g'ri qilinadigan ishlarimiz bor-da. Hech kim bilmaydigan sirlaringizni biladigan odamning ismi nima? O sirlarim qanaqaligiga qarabdi. Masalan, oshna og'aynilarim bor, shunaqa sirlarim biladi, ayolim bilmaydi. Yoki jigarlarim bilmaydi. A teskarisi bor masalan. Lekin aniq bitta shaxs yo'q. Butunlay mening hamma sirimni biladigan bir shaxs. Iymoningiz oldida qarzingiz ko'pmi? Juda ham. Kim o'limi sizga qattiq ta'sir qilgan? Onam rahmat. Bo'g'zingizdagi oxirgi nafasingizni qaysi so'zga ishlatish xohlagan bo'lardingiz? Endi shu musulmon odam orzusi, agar shunga Xudoim loyiq topsa, agar o'zlar chog'imizda kalima shahodat qaytarib ketsak yaxshi. Ketar chog'ingizda yoningizda kim bo'lishini xohlagan bo'lardingiz? Kim bo'lishi muhim emas, lekin Alloh umr berib, farzandlarni sal oyoqqa turg'izib, uyli joylik qilgandan keyin shu holatda bo'lsa, bir baribir qarilik yoshini ham sursak, boshqa qilsak, bu yerda endi Allohdan so'rayotganimiz shu. Inshaalloh nasib qilsin va oxirgi savolim. Tushingizda oxiratingizni ko'rish xohlagan bo'larmidingiz butun dahshatlari bilan? Tushimda. Shunaqa ko'rishim shart emas. Odam yashayotgani bilan tasavvur qilsa bo'ladi, to'g'ri? Tushda ko'rib anaqa shart emas. Bu oxirgi savolim edi. Jamoliddin aka, sizga rahmat. Ochiq oydin javoblar uchun, qiziqarli suhbat uchun, ijodingizga va iymoningizga mukammallik tilab qolamiz. Sizni yana kutib qolamiz. Rahmat. Salomat bo'linglar.